eritmalar qirq yettinchi test o'zbekcha to'plamda qirq beshinchi test ruscha to'plamga to'g'ri keladi sof nitrat kislotani zichligi biru yigirma olti gramm taqsim millilitr zichligi biru nol ellik ikki gram, gram, gram. milllitr bo'lgan nitrat kislota eritmasining malyal konsentratsiyasini hisoblang maliyal konsentratsiya erigan modda miqdorining erituvchi massasiga nisbati demak bu eritmani zichligi eritmani zichligi bu o'rtacha zichlik ya'ni gazlar aralashmasida o'rtacha malyar massa bo'lganda bu suv bilan nitrat kislotani ikkalasini o'rtasidagi zichlik ya'ni ikkalasi bir millilitr bo'lgan paytda massasi biru nol ellik ikki gramm bo'ladi degan ho'p aytaylik nitrat kislota va suvdan bir millilitr oling ikkalasini aralashmadan bir millilitr oling o'shanda massa bo'lishi kerak biru nol ellik ikki gramm shunda ilg biru bo'lgan yaritma hosil bo'ladi x millilitr agar nitrat kislota bo'lsa suv 1-x ik millilitr bo'lishi kerak endi x millilitr nitrat kislota bu x ko'paytirilgan 1.26 g bo'ladi 1.26x g bo'ladi Plus, demak suv zichligi 1 ga teng bo'layotgan bo'lsa o'zi 1-x g bo'ladi barobar biru bu yerdan endi qoladi biru yigirma olti xdan ayriladi x 026 x qoladi no, 026 x, no, x barobar demak 1 ayrish bo'lib o'tadi 1,052 dan ellik bu yerda qoladi 0,052. demak x barobar 0,2. ya'ni nitrat kislota 0,2 bo'lsa suv 0,8 ml bo'lishi kerak bu millilitrlar nisbati ya'ni hajmlarni nisbati birga to'rt hajmi nisbatda olinishi kerak bu degani 800, ya'ni 0,8 sakkiz gram suvga 0,2 ml nitrat kislota to'g'ri keladi degan suvni gram bilan millilitr bir xil endi nima qilamiz 0,2 ni ko'paytiramiz 1,26 ga gramga grammga o'tib olamiz demak 0,2 ni ko'paytirsam 1,26 ga 0,252 ikki yuz ellik ikki chiqadi nol ikki yuz ellik ikki gramm buni oltmish uchga bo'laman molga o'ti olaman birdaniga bunda nolu nol butun nol nol mol chiqadi 0,004 mol modda 0,8 sakkiz gramm suvda bor mayal konsentratsiya bir kilogramm yerituvchida erigan moddani miqdori demak shuni ko'paytiraman mingga bo'laman demak nol sakkizga bu yerdan chiqadi besh malial s variant